Demak, biz predloglarni guruhlarga bo'ldik. 50-chi darsda ular qaysi kelishklar bilan kelishiga yoki qaysi kelishklar bilan ishlashiga qarab to'g'ri guruhga bo'linadi degan bo'lsak, o'tgan darsimizda vaqt anglatuvchi predloglar guruhi bo'ladi, hamda yo'nalish hamda joyni aniqlab beruvchi, ko'rsatib beruvchi predloglar bo'ladi deb aytib o'tdik. Xo'p, u holatda guruhga bo'lsak ham, bu ko'rinishda bo'lsak ham, hali hanuz gap o'sha predloglar haqida boryapti. Va bugungi darsimizda ham o'sha mavzuni davom ettiramiz. Siz Dinas Steinbock sahifasidasiz. Sahifamizning asosiy maqsadi sizning nemis tili bilimlaringizni oshirish hamda bu tilga bo'lgan qiziqishingizni kuchaytirishdir. Lokale Praepositionen. O'rin joy hamda yo'nalishni ko'rsatib beruvchi predloglar uchta so'roqqa javob bo'lar ekan. Bular wo, qayerda, wohin, qayerga, hamda wohea, qayerdan. Bugun biz vo so'rog'iga javob beruvchi predloglarni atroflicha ko'rib chiqamiz. Aslida bu sizga yangilik emas edi. 36-chi darsimizda predlog bilan dativ mavzusini o'tganimizda aytgan edikki, ham akkuzativ bilan ham dativ bilan ishlay oladigan predloglar dativ bilan gapda kelganda o'zbek tilida da qo'shimchasini olib tarjima qilinadi degan edik. Ya'ni ustida, ostida, orqasida va hokazo. Bugun ham bu qoidamiz o'zgarmaydi. Shu bilan birga o'tgan 51-chi darsimizni takrorlagan yoki davom ettirgan holatda aynan qaysi otlar bilan qaysi predlogda ishlatilishini ham ko'rib o'tamiz. Demak, boshladik. Ortsangaben o'rinjoni ko'rsatuvchilar bular in, an, auf, bei, zu predloglari hamda ulardan keyin keladigan otlarni dativda turlanishi orqali hosil qilinadi. Va bunda so'z birikmalari vo qayerda so'roviga javob bo'ladi. Sizning bugungi darsdan vazifangiz ushbu predloglar hamda undan so'ng keladigan otlar dativda turlanganda qanday ma'no hosil qilinadi yoki qanday o'rinlarda ishlatiladi hamda aynan qaysi otlar bilan aynan ushbu 5ta predlogimizning aynan qaysi biri ishlatiladi. Shu narsaga e'tibor berishingiz, eslab qolishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu o'rinda tu predlogimizda anchagina istisno bor. Buni darsimiz oxirida ko'rib chiqamiz. Ana endi. Das Restaurant, der Park, der Supermarkt, das Internet, die Schule, die Beruni Straße. Ushbu otlarimiz dativda turlanib in predlogi bilan ishlatilganda xo'p qayerda so'roviga javob bo'lar ekan. Xo'p, qayerda? In dem Restaurant, restoranda. Qayerda? In einem Park, parkda. Qaysidir bir parkda. Demak, so'zlovchiga noma'lum bo'lgan parkda. Demak, nona artikel ishlatilganda shu nazarda tutiladi. Qayerda? In diesem Supermarkt. Mana shu yoki shu supermarketda. Qayerda? In dem Internet. Internetda. Qayerda? In der Schule. Maktabda. Yoki in einer Schule. Maktabda. Ikkalasi ham tarjimasi bir. Umuman olganda. Demak, so'zlovchiga ma'lum, so'zlovchiga noma'lum bo'lgan maktabda. Va qayerda? In der Beruni Straße. Bunda e'tibor berishingiz kerak. Straße so'zimiz, demak, женский роддагi so'zimiz. Bu yerda aynan ko'chani nazar ko'cha, demak, nomi nazarda tutilayotgan bo'lsa, bu o'rinda in predlogi ishlatiladi. Ya'ni masalan, o'zimiz o'zbek tilida ham Beruniy ko'chasi, Mustaqillik ko'chasi deymiz. To'g'rimi? Lekin ko'chasi so'zi ko'cha so'zi. Ko'chani nomida alohida yoziladi o'zbek tilida. Nemis tilida esa qo'shib yoziladi. Va mana shunday gapda o'sha ko'cha haqida gap ketayotgan bo'lsa, ma'lum bir ko'cha. O'sha ko'chani nomi albatta ko'rsatilishi kerak va ko'rsatilgandan keyin bu tabiiy ravishda aniq joy haqida gap ketadi. Hamda in predlog bilan ishlatiladi. Ya'ni in der Beruni Straße, Beruni ko'chasida. Ana endi, agar yerning yuza qismi yoki bo'lmasam tashqari ko'cha nazarda tutilayotgan bo'lsa, bunda predlogimiz o'zgaradi. Bunda
Auf, предлагательное, auf der Straße, kuchada. Bu auf predlogimizdan ruxatimizda bor. Hozir misollarni ko'rganimizda bularni farqini ajratib olishingiz mumkin. Demak, har doim lekin tuslanishi, demak, da deb tarjima qilyapmizmi yoki shu ma'noda ishlatyapmizmi? Dativni qo'llaymiz. Demak, aniq artiklimizmi, noaniqmi, ko'rsatishmi, ko'rsatish olmoshimizmi yoki egalik olmoshlarimizmi, hammasi dativda turlangan bo'ladi. Ana endi aytmoqchi bo'lganim. Xo'p, in hamda dem predlog hamda artiklimiz qisqartmasi imni beradi. Xo'p, buni bilamiz. Endi aytmoqchi bo'lganim. Aynan im mana shu so'zni ko'rdingizmi? Demak, bu yerda faqat va faqat aniq dem artikli in bilan qisqartma hosil qilgan ekanligini tushunishingiz kerak. Masalan, in bilan aynim emas, in bilan dizim emas, in bilan maynim emas, aynan dem artikli. Demak, im ishlatilyaptimi? Im restoran, im park deb gaplarda ko'ryapsizmi? Demak, bu yerda aniq bir joy haqida gap ketayotgan ekan. Yoki bo'lmasa, aniq artikl ishlatilayotgan ekan. Xo'p, ana endi misollarni ko'ramiz endi har bir mana shu otlarimizga tegishli. Mein Freund arbeitet im Restaurant. Mening do'stim restoranda ishlaydi yoki ishlayapti. Mein Freund arbeitet in einem Restaurant. Mening do'stim restoranda ishlaydi yoki ishlayapti. So'zlovchiga noma'lum bo'lgan joy haqida gap ketyapti. Demak, qaysidir bir restoranda. Die Kinder spielen im Park. Bolalar parkda o'ynashyapti. Du kannst das im Supermarkt kaufen. Sen buni supermarketda sotib olishing mumkin. Ana endi o'zbek tilida aynan shu tartibda gapiradigan bo'lsak, ko'pincha, demak, odatda gapiramiz. Restorandan sotib olish mumkin, supermarketdan sotib olish mumkin, bozordan sotib olish mumkin. Dan qo'shimchasini qo'shib gapiramiz, ammo nemis tilida gap mana shu tartibda tuziladi. Demak, im supermarket, im restoran. Xo'p. Ihr könnt diese Information im Internet finden. Sizlar bu ma'lumotni internetdan topishingiz mumkin. Demak, bunda ham tarjima yuqoridagidek bo'lyapti. Internetdan topishingiz mumkin. Lekin agar shu gapni to'g'ridan-to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak, internetda topishingiz mumkin. Demak, nemis tilida gap tuzilishi shu tartibda bo'ladi. In der Schule habe ich Englisch gelernt. Maktabda ingliz tilini o'rganganman. O'qiganman. Xo'p, o'tgan zamon da gap tuzilgan hozir, demak, o'tgan zamon haqida hali darslarimiz bo'ladi. Lekin bir ikkita misollar ko'rib chiqsak zarar qilmaydi ungacha. Demak, bu yerda maktabda in der Schule, demak, so'zlovchi, ya'ni men aynan qaysi maktabda o'qiganligim ma'lum. Demak, shuning uchun ham aniq artikl ishlatilyapti deyishimiz mumkin bemalol. Xo'p. Mein Bruder wohnt in der Beruni Straße. Mening ukam yoki mening akam Beruni ko'chasida turadi, yashaydi. Xo'p, yuqorida aytganimdek, bu qaysi ko'cha ekanligi aniq. Birinchidan, o'sha uchun ham aniq artikl ishlatilyapti. Bundan tashqari, agar ko'cha nomini bilmasangiz va o'sha ko'chani ta'kidlab gapirmoqchi bo'lsangiz, aytishingiz mumkin. Mein Bruder wohnt in dieser Straße. Mening akam yoki ukam mana shu ko'chada turadi, yashaydi. Demak, bu yerda ma'lum bir ko'cha, mahalla, hudud haqida gap ketyapti. Ana endi yerning yuza qismi, tashqari ko'cha haqida gap boradigan bo'lsa, bu yerda auf predlogini ishlatamiz. Ya'ni masalan, ich gehe auf der Straße. Men ko'chada ketyapman, boryapman. Demak, bu yuqoridagi in hamda bu ushbu auf predlogimiz aytishimiz mumkin. Mantiqan o'ylab qaralsa, demak, o'zining haqiqiy to'g'ridan-to'g'ri ma'nosida ishlatilyapti deyishimiz mumkin.
Demek o'sha 36. darsda yoki 50. darsda aytganimizdek. Ya'ni masalan, im restoran, restoran ichida, demak, park ichida, supermarket ichida, internet ichida, demak, mantiqa o'ylab qarasa, maktab, ko'cha. Xo'p, mana bu hudud qamrab olgan, biroq nom atiladigan ko'chani ichi nazarda tutilyapti. Hamda auf der Straße deganda yuza qatlam nazarda tutilganda, demak, auf bildlog ishlatamiz degan edik. Masalan, auf dem Tisch deb misol tuzgan edik. Bu yerda ham, demak, ko'chaning yuza qismi inobatga, demak, nazarda tutilganligi uchun ham auf bildlog ishlatilyapti deb yodlab eslab qolishimiz mumkin ekan. Keyingi misol ko'rishdan avval quyidagi kichkina qoidani ko'rib o'tamiz. Demak, davlat shahar nomlari otsiz turkumga kiruvchi so'zlar hisoblanadi. Demak, tabiiy ravishda ular katta harf bilan yoziladi hamda so'zsiz har biri tegishli artikelga ega. Ana endi muammo shundaki, ularning kichkina guruhi, kichiroq guruhi gaplarda artikel bilan qo'llanilsa, katta qismi esa artikelsiz ishlatiladi. Va bu narsa albatta gap tuzishimizga ta'sir ko'rsatadi. Ana endi quyida biz kichik bir misollarni ko'rib o'tamiz. Länder mit Artikel. Demak, artikel bilan qo'llaniladigan davlatlar. Demak, gap tuzganimizda ularni artikelini ham ko'rsatishimiz kerak degani bu degani. Di Mongolay, di Türkei, di Schweiz, di Slowakei, di Ukraine, der Irak, der Iran. Demak, bu davlat nomlari birlikda turibdi. Demak, shu narsani takta o'tishim kerak. Keyin Morse kodga ega bo'lgan davlat nomlarini ba'zi bir joyda Средний родда qo'llanilganini ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni der Irak bo'lsa, ba'zi bir adabiyotlarda yoki gazeta jurnallarda das Irak deb ham ishlatib qo'yishingiz mumkin. Bu narsadan tashvishga tushish kerak emas. Demak, ba'zilar, demak, ba'zi bir manbalar bu Morse kodga tegishli desa, ba'zi bir manbalar jins Средний родga tegishli deb aytadi. Demak, siz demak, tushunishingiz kerak bo'lgan narsa mana shu davlat nomi artikli qo'llanilar ekan. Keyingi 4 ta davlat nomi esa kupliktagi artiklga ega. Di bu yerda kuplik artikl ishlatilyapti. Shunga e'tibor berishingiz kerak. Di Niderlandi, di Filippin, di Vereinigten Staaten von Amerika, USA, die Vereinigten Arabischen Emirate, VAE. Hop. Ende. Kinge misolda esa siz artikelsiz qo'llanilgan davlatlarning kichik bir guruhini ko'rib turibsiz. Ana endi ko'pchilik, demak, katta miqdordagi davlat nomlari Средний родga tegishli va ular gapda qo'llanganda o'zining Средний роды, ya'ni das artiklini tushirib qoldiradi. Xo'p. Bularga quyidagilarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Lende, ohne, Artikel. Belgien, Brasilien, China, Dänemark, Deutschland, Frankreich, Großbritannien, Indien, Österreich, Polen, Russland, Slowenien, Usbekistan. Ana endi misol ko'rib o'tamiz. Wo? Qayerda? Meine Schwester ist in den USA. Oder meine Schwester ist in den Vereinigten Staaten von Amerika. Mening singlim yoki opam AQShda yoki Amerika Qo'shma Shtatlarida. Ana endi yuqorida ko'rib o'tganimizdek, bu davlat nomi kuplik shakldagi artiklga ega. Shunday ekan, dativda kuplik shaklda qanday hosil qilinsa, bu o'rinda ham o'sha qoida ishlayapti. Willst du in der Türkei studieren? Turkiyada o'qimoqchimisan? Qayerda? Turkiyada. Jetzt bin ich in Deutschland. Hozirda men Germaniyadaman. Qayerda?
Germaniyada. Wo? Qayerda? Am Ort. Joyda. Der Ort, Joy, Maskan, Hudud degan ma'nolarni bildiradi. Am Strand. Sohilda. Ana endi aytishingiz mumkin, sohil ham bu yerning izan qismi-ku, tekstlik nima uchun xuddi Strasse so'ziga o'xshab, auf predlog ishlatilmayapti deyishingiz mumkin. Chunki shunday qabul qilingan. Shunday yozib qo'yilgan. Xo'p, darsimizda ham ma'no mantiqi shundan iborat. Matnlarda siz predloglarni ko'rib qolsangiz, shunchaki o'qib ketish kerak emas, undan keyin keladigan otga ham sal e'tiborliroq bo'lishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, buni tushkunlik tutish kerak emas. O'qiyversangiz, sekinlik bilan so'z boyligingiz ham ortib ketaveradi, predloglarni ishlatish o'rnini ham sekinlik bilan bitta, ikkita yodlab boraverasiz. Mana bugun ikkita so'zni yodladingiz, predlog bilan ishlatiladigan. Ertaga yana uning oldiga ikkita qo'shiladi. Matnni o'qiyversangiz, sekinlik bilan so'z boyligingiz oshib ketaveradi. Xo'p, qayerda? Wo? Auf dem Berg. Tog'da. Auf dem Platz. Joyda. Platz so'zi ma'lum bir maskan hududning bir qismi nazarda tutilganda ishlatiladi. Umuman bu so'zni ishlatish o'rinlari juda ham ko'p. Lug'atdan bir qidirib, qiziqib ko'rsangiz, juda ham yaxshi bo'lar edi. Auf der Insel. Orolda. Auf der Seite. Tarafda. Auf der Straße. Ko'chada. Ana endi bularga xos mos misollarni ko'rib chiqamiz. Du kannst an diesem Ort bleiben. Sen shu joyda qolishing mumkin. Ich habe ein Handy am Strand gefunden. Men sohilda telefon topib oldim. O'tgan zamonda tuzilgan gap bu. Das Dorf befindet sich auf dem Berg. Qishloq tog'da joylashgan. Die Dokumenten stehen auf diesem Platz. Hujjatlar shu joyda turibdi yoki turadi. Im Sommer waren wir auf der Insel. Yozda biz orolda edik. Bu ham o'tgan zamonda tuzilgan gap. Sie stehen auf der Seite der Demokratie. Ular demokratiya tarafida turishibdi yoki turishadi. Gapni matnning ma'nosiga qarab bu gapni ular deb ham tarjima qilish mumkin yoki siz. By predlogining tarjimasi da, yonida, huzurida, vaqtida degan ma'nolarni bildiradi. Wo so'roviga javob berishimiz uchun biz by predlogini quyidagi holatlarda ishlatishimiz mumkin ekan. Aziza want by me. Aziza menikida yashaydi. Turadi yoki yashayapti. Xo'p, 37-chi darsda biz kishilik olmoshlari haqida gaplashganmiz. Xo'p, ilk kishilik olmoshi, demak, dativda me. Xo'p, bunda by predlogidan keyin biz kishilik olmoshlarini ishlatmoqchi bo'lsak, bu yerda hech qanday artikllarni qo'llamas ekanmiz. Ya'ni by them, me degan narsa yo'q. Demak, by me, by their, menikida, senikida va hokazo. Aziza want by ihren Eltern. Aziza ota-onasinikida yashaydi yoki yashayapti. Die Eltern ko'plikdagi ot. Gestern war ich bei Christina. Kecha men Kristinanikida edim. Yoki Kristinani oldida edim. Xo'p, insonlarni ismlaridan foydalanib gap tuzmoqchi bo'lsangiz ham yoki shu inson oldida ekanligingizni bildirmoqchi bo'lsangiz ham bu yerda by predlogidan keyin o'sha inson ismi keladi va bu yerda hech qanday artikl ishlatilmaydi. Ya'ni by them yoki by their Kristina degan narsa yo'q. Xo'p, kasblardan foydalanmoqchi bo'lsangiz, foydalanib gap tuzmoqchi bo'lsangiz ham xo'p, o'sha kasbni nomi bilan by predlogni ishlatar ekansiz. Va bu yerda siz qo'rqmasdan ana artiklda foydalanishingiz mumkin. Demak, masalan,
Gestern war ich beim Friseur, deganim deb gap tuzilganda, masalan, so'zlovchi ana qayerdaligini aniq biladi. Kecha men sartaroshda yoki sartaroshnikida edim. Va by predlogi aniq dem artikli bilan qisqarma hosil qilar ekan. Yoki bo'lmasam beim Arzt. Vrach huzurida edim yoki vrach qabulida edim. Degan tarjimani beradi demak. Wo ist deine Freundin? Dosting qayerda? Sie ist bei Usbekim. U Usbekimda. Ya'ni biror bir korxona, yoki restoran deymiz, yoki supermarket nomlaridan foydalanib gap tuzmoqchi bo'lsangiz, bunda ham by predloga ishlatar ekansiz. Ana endi sie ist im restaurant yoki sie ist im supermarket. U supermarketda demoqchi bo'lsak, in predlogidan foydalanamiz. Yuqorida bu misolni ko'rib o'tgan edik. Bu supermarketda nomi agar o'zbekim bo'ladigan bo'lsa, biz by predlogida foydalanar ekanmiz. Yoki bo'lmasam by Siemens. Siemens firma, korxona nomi. Ana endi bu yerda firma nomlari xuddi yuqorida insonlarning ismi kabi bu yerda ham artikllar ishlatilmayapti. Kannst du mir bei der Arbeit helfen? Sen ishda menga yordam bera olasanmi? Ya'ni biror bir jarayon haqida gapirmoqchi bo'lsak, ya'ni ish, o'qish, beim lesen, yoki bo'lmasam ovqatlanish, beim essen. Bu haqda biz beim essen so'z birikmasi haqida gap tuzgandik 36-darsda. Mana shu holatlarda ham biz by predlogida foydalanar ekanmiz. Eslatib o'taman, by predlogi faqat va faqat dativ bilan ishlaydigan predloglar guruhiga kirar edi. 50-darsni eslaysiz. To predlogi ham xuddi shunday. Lekin boshqa faqat dativ bilan ishlaydigan boshqa predloglardan farqli ravishda to predlogini biz o'zbek tiliga ga qo'shimchasi sifatida tarjima qilar ekanmiz. Faqatgina bitta istisnodan tashqari. Ya'ni uyda demoqchi bo'lsak, biz to predlogida foydalanar ekanmiz va buni dativ tarjima qilamiz. Qolgan holatlarda esa ga. Qolgan holatlarni biz keyingi darsda ko'rib o'tamiz. Demak, wo bist du? Ich bin zu Hause. Qayerdasan? Men uydaman. Ana endi aslida zu Hause desak ham umuman xato bo'lmaydi, ammo bino inshootlar nazarda tutilganda das Haus so'zi ishlatiladi. Ana endi uyda uy nazarda tutilganda esa bunga i qo'shimchasi qo'shiladi. Bu endi eski nemis tili grammatikasidan qolgan narsa. Xo'p, qanday, nimaga so'san, nima uchun degan savollarni shuna yig'ishtirib qo'yamiz-da. Shu holatda yodlaymiz. Qaydasan? Men uydaman. Ich bin zu Hause. Biz uydamiz. Wir sind zu Hause. Ana endi bugungi ko'rib o'tgan hamma so'z birikmalarimiz wo qayerda so'roqqa javob bo'lar ekan. Keyingi darslarda wohin hamda wohe so'roqlariga ham qaytamiz. Bugungi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Iloji boricha qisqaroq, ixchamroq qilishga harakat qildik. Sizning vazifangiz va yana takror aytaman. Gaplarda mana shu predloglarni ko'rib qolganingizda ko'proq e'tibor berishingiz kerak. Qanday o'rinlarda ishlatilyapti? Qanday ma'nolarda kelyapti?